Siz bilan xayrlashgani keldim. Meni yaxshi ko'rasanmi? Sen bilan yana bir marta ko'rishamiz. Nimaga? Sababini o'shanda bilasan. Ha, maraz. Maraz. Dada, Ruxsorani oxirgi marta vokzalda ko'rishgan. Qo'limga tushsa o'ldiraman o'shani. Dadasi. Nima dadasi? Bo'ldi, ovozingni o'chir. Bitta qizni eplolmading. To'yga bir kun qolganda qochib ketadimi qiziga? Aslida jazolashni sendan boshlashim kerak edi. Ruxsat bersangiz, vokzalga borib kelsam. Borib nima qilasan?